uning hayoti afsonalarga burkangan. U qadim davrlardan tortib bugungi kungacha Gretsiyaning faxri, g'ururi, iftixori sanaladi. Uni faqat adabiyot va san'at ixlosmandlari emas, barcha soha vakillari birdan yaxshi ko'rgan, e'zozlagan. Uning asarlarini bilish, yod olish, aytib berish barcha uchun birdek sharaf hisoblangan. Hatto hayotda yashagan yoki yashamagani ham noma'lum bu zot Homer edi. Hozirgacha aniq bo'lmagan birning oxiridan boshlab Homerni shoir emas, baxshi bo'lgan degan qarashlar ham paydo bo'ldi. Bunday tadqiqotchilarning fikriga ko'ra, Iliada va Odisseya dostoni og'zaki ijod namunasi bo'lib, Pisistrat davrida, ya'ni eramizdan oldingi 6-asrda yozib olingan. Keyin yana bir necha marta tahrirlarga uchragan. Ayni shu qarash tarafdorlari 20-asrda juda ko'pchilikni tashkil qiladi. Bu qarashga turkolog, folklorshunoslar ham qo'shilishadi. Folklorshunos olimlar Homerning baxshi o'tganiga va turkiy baxshilar bilan ildizi bir ekaniga keng to'xtalishadi. Alpomish va Odisseya dostonlaridagi o'xshashlikni ana shu ildizi birlikda deb baholovchilar ham bor. Bu fikrlarni amerikalik tadqiqotchilar, xususan dastlab og'zaki nazariyaning asoschisi bo'lgan Milman Perry hamda keyinchalik uning ishini davom ettirgan Albert Lord ham tasdiqlaydi. Bu olimlarning qarashlari mashhur Baxshi nomli kitobda batafsil aks etgan. Qadimgi turkiy elatlar bo'lgan skiflar va boshqa qabilalarning baxshichilik an'analari Balqon orollari orqali qadimgi Yunonistonga ham kirib borgani haqidagi ma'lumotlar ham talaygina. Bu qarashlarga ko'ra, Iliada va Odisseya dostoni ana shu an'analar ta'sirida dunyoga kelgan. Ba'zi bir turk olimlari Homerni turkiy baxshi deb hisoblaydi va ikkita yirik dostondan turkiy ildizlar izlanadi. Shuningdek, Homer tug'ilgan joyi sifatida 7 shahar: Afina, Rodos, Smirna, Kolofon, Argon, Salamin, Xioslar da'vo qiladi. Bu bahs-munozaralar, da'vo qilishlar faqat bitta narsadan darak beradi. Har bir xalq buyuk va o'lmas Homerni o'ziniki qilgisi keladi. Zero bu ulug' shoir ana shu faxr va iftixorga har tomonlama munosibdir. Bu xil bahslar Homer shaxsini yanada mashhur qilmoqda. Uning afsonaviy hayotini yanada afsonalarga burkamoqda. G'arb yozma adabiyotining tamal toshini qo'ygan, unga bevosita asos solgan. Faqat asosi emas, balki barcha zamonlarda hayrat va havas bilan o'qiladigan asarlari bilan dunyo adabiyotining bo'lmas daholaridan biriga aylangan Homer haqida bu xil bahslar hali ham tingani yo'q. Aftidan bu adabiyotshunoslikning adabiy mavzusi va munozarasi bo'lib qoladi. Negaki Homer degan shoirning yashab o'tganiga tarixchilar, adabiyotshunoslar qanchalik ishonishsa, ayni paytda Iliada va Odisseya kabi asarlar faqat bir kishi nomi bilan bog'liq emas degan fikr ham shunchalik ta'sirga ega. Nima bo'lgan taqdirda ham insoniyat tarixida faqat bitta muallifga nisbat berilgan Iliada va Odisseya ko'lamidagi asar sharqda ham, g'arbda ham hozircha yagona hisoblanadi. Homerdan oldin nafaqat Yunon, barcha xalqlar adabiyotida ham biz yagona muallif yaratgan ham badiiy ham ko'lami nuqtai nazardan bunday yirik asarga bu davrlarda duch kelmaymiz. Homerdan ilgari ham juda ulkan adabiyot bo'lganiga shubha yo'q. Negaki Iliada va Odisseya asarlari poetik jihatdan o'zigacha bo'lgan ulkan badiiy mushohadaning mahsuli ekaniga hech kim shubha qilmaydi. Biroq bu adabiyot namunalari bizgacha yetib kelmagan. Bu adabiyotlar haqida Homerning o'zi hamda Platon va Gerodot keltirgan ma'lumotlar mavjud xolos. Garchi Gilgamesh dostoni Iliadadan 1000 yillar oldin yaratilgan bo'lsa-da, u bitta muallifga taalluqli emas, balki xalq eposi sifatida qadrlidir. Homerning mualliflik masalasi kun tartibiga qo'yilgan kundan boshlab, aynan yozma adabiyotning Iliada va Odisseya dostonlaridan ilhomlanishi yanada kuchaydi.
va bu asarlar ta'sirida yangi ifoda usullari, yangi oqimlar, yangi falsafiy qarashlar paydo bo'la boshladi. Falsafadagi yangi yo'nalishlar bevosita qadimgi eposlardagi ramzlarni tahlil qilish orqali sodir bo'ldi. Joysning 20-asrning eng yirik va shov-shuvli romani bo'lgan Odisseya qolipida yaratilgan Ulis asari Homer nomi zamonaviy modernistik uslublargacha qamrab olayotganini ko'rsatadi. Bu dostonlar qadimda shunchalik katta ta'sirga ega bo'lganki, tragediyaning otasi hisoblanmish Eskil o'z yozganlarini Homer asarlari og'zida shunchaki ming'irlash deb baholaydi. Plutarx esa Homerga hayratini hech qachon yashirmagan. U yaratgan dostonlardan hamisha kuch va quvvat olib, asarlarini yozgan. Aleksandr Makedonskiyning yostig'i tagida hamisha Iliada dostonining qo'lyozmasi turgan. Bir kuni u tush ko'radi. Tushida Homer Aleksandrga Misr qirg'oqlarida yangi shahar bunyod etishni karomat qiladi. Shunday qilib, Fotih Makedonskiy Afrika hududida Aleksandriya shahrini bunyod etadi. Bu shaharga ehtirom yuzasidan Homer haykalini ham o'rnatadi. Aleksandr ham o'sha paytdagi qarashdan qutula olmaydi. Homerni ko'zlari ko'r holda tasvirlaydi. Qadim zamonlarda Yunonistonda Homer asarlarini yoddan bilish va tovush chiqarib o'qish, o'zini forig'lash, tozarish, tanadagi yot ins jinslarni qovush, o'ziga kuch-quvvat olish, qalbni tozartirish deb qaralgan. Pifagor ham ayni shu marosimlar bilan qalbini tozartirib turgani haqida ma'lumotlar saqlanib qolgan. Bundan tashqari, qadimgi Homerni qay darajada bilishi Yunonlarning ma'naviy qiyofasini belgilagan. Mamlakat va millatning ma'naviy olami Homer asarlarini bilish darajasi bilan o'lchangan. Bu shoirga berilgan eng yuksak maqom edi. Afsonalardan birida aytilishicha, Evbey orolida Amfida xotirasiga bag'ishlangan shoirlar musobaqasi bo'ladi. Unda Gesiod va Homer bellashadilar. Homer o'z an'anasiga ko'ra urushlarning qirg'inli oqibatini ifodalovchi she'rlarni o'qiydi. Tinchlik va dehqonchilikni sharaflagan Gesiod g'olib deb topiladi, ammo muxlislar Homerning yutganini e'tirof etadilar. O'sha qadim zamonlardan boshlangan bu e'tirof bugungacha o'z ahamiyatini yo'qotgani yo'q. Gesiod kabi tinchlikni va dehqonchilikni emas, balki aynan urush dahshatlarini kuylagani uchun ham Homer barcha zamonlarga taalluqli shoirga aylandi. Uning Troya urushi tafsilotiga bag'ishlangan Iliada dostoni o'zining ko'lami jihatidan urush haqidagi eng ulug' asar bo'lib qoldi. Asarning umumiy hajmi 15700 satrdan iborat. Garchi keyinchalik dunyo adabiyotida urush tafsilotiga bag'ishlangan yuzlab asarlar dunyoga kelgan bo'lsa-da, hech biri adabiy qimmati nuqtai nazardan Iliada dostoniga teng kela olmaydi. Hech kim, hech bir adib Homergacha va undan keyin ham badiiy qiziqarli urush keltiradigan baloyu ofatni, inson fojiasini Homerdek tasvirlay olgan emas. Iliada dostoni urush haqidagi emas, urushning dahshatlari, urushga sababning bema'niligi, insonning kibru havoga berilishi oqibatini ko'rsatuvchi, insonning arzimas narsalar deb minglab odamlarning hayotiga zomin bo'lishi mumkinligi, bunday qirg'inlar insoniyatga hech narsa bermasligi haqidadir. To'g'ri, bu dostonda qahramonlik, jangovarlik ruhi bo'rtib turadi. Bu hali eposlar xalq og'zaki ijodiy ruhidan to'liq ajralib chiqmaganini ko'rsatadi. Dostonda Gomer jasur, mart o'g'lonlarni sharaflaydi, ammo urushni va unga sabab bo'lgan barcha hodisalarga o'z munosabatini bildiradi. Bitta Yelena va er sifatida g'ururi tahqirlangan Minilayning nafsoniyati uchun 100 minglab odamlar qurbon qilindi. Urush Homer nazarida ixtiyorsiz ixtiyordir. Go'yo ma'budlar tavqi la'natiga o'xshab, odam uni tanlamaydi. Urush odamni tanlaydi. Urush ma'budlar qarg'ishidir. Hayot shunday qurilganki, odamzod bu qarg'ishga abadiy yo'liqqan.
Asardagi urush faqat jang tafsiloti emas. Inson hayoti va matonofasi, ichki dunyosi, istaklari namoyon bo'ladi. Iliada dostondagi urush tasvirlari, qahramonlar holati va kechinmalari keyinchalik olimlar, psixoanalitiklarning tadqiqot markaziga aylandi. Bu holat va kechinmalardan ilm-fan uchun, insonshunoslik uchun ko'plab xulosalar chiqarildi. Tahlillar paydo bo'ldi. 19. asr o'rtalarigacha Iliada dostondagi voqealar va urush ham to'qima degan qarash hukmron edi. Biroq 1863 yilda arxeolog Genrix Shliman qadimgi Troya o'rnini qazish paytida topilgan ashyolar shahar haqiqatan ham urush tufayli vayronalikka yuz tutganini ilmiy isbotlab berdi. Shliman qazish ishlarida Iliada dostondan xarita o'rnida foydalanganini e'tirof etgan. Keyinchalik olib borilgan arxeologik izlanishlar ham dostondagi urush o'tmishda yuz berganini isbotladi. Hatto shahar tasvirlari va darvozalari ham dostonga mos keladi. Bundan tashqari, dostondagi voqealarning asoratlarini bildiruvchi dalillar topildiki, doston yaratilishi va uslubi bilan shug'ullangan olimlar Homer o'z zamonasidan realistik uslubda ancha ilgarilab ketganini, miflarga xos tasvirlar bilan birga voqealar va odamlar holatini real voqelikka asoslanib yaratganini, ba'zi jang sahnalari ustalik bilan aniq ifoda etganini e'tirof etishadi. Ayniqsa Agamemnon, Achill, Gektor harakatlari, gaplari, saroy ahlining gap so'zlari, o'zlarini tutishlari tasvirlarida yaqqol ko'rinadi. Asar antik davrning poetik qiyofasini tarixchilar ko'p va kuzatuvchan bo'lganini qayd etishadi. Shu sababli bunaqa tasvirlar yaratgan odamning ko'zlari ko'r bo'lishi mumkin emas. Shu bilan birga bunaqa tasvirlar og'zaki ijodga xos emas degan qarorga kelishadi. Chunki asardagi tasvirlar, ranglar, qurollar sar tom ma'noda qadim dunyoning poetik qiyofasini yaratib bera olgan. Aynan shu xulosalarning o'zi asarning bir kishi nigohi bilan dunyoga kelganini isbotlaydi. Odisseya dostoni ham o'zining ko'plab xususiyatlariga ega. Eng avvalo, bu asar dunyo yozma adabiyotida sarguzasht asar janrini boshlab berdi. Faqat boshlab berdi deyish doston uchun kamlik qiladi. Bu janrning keyingi avlodlari uchun ham mukammal namunasi yaratib berildi. Keyin esa shu asardan boshlab dunyo adabiyotida birinchi bo'lib sadoqatli rafiqa, erini kutayotgan ayol obrazi paydo bo'ldi. Homergacha yozma va og'zaki adabiyotda Penelope kabi realistik ayol obrazi yo'q edi. Bu ikki asardan tashqari yana gimnlar ham Homerga nisbat beriladi. Ammo aksariyat tadqiqotchilar bu gimnlarning shoirga aloqasi yo'q degan qarorga kelishgan. Gerodot keltirgan ma'lumotga ko'ra Homer Ioya orolida vafot etadi. U yozgan yoki boshqacha aytganda, uning nomiga nisbat berilgan asarlar Homer nomini adabiyot va san'at shohsupasida manbuvlik qadar muhrlab qo'ydi. Bu asarlar barcha avlodlar uchun eng o'qimishli, insonni, hurlikni, mardlikni, ezgulikni, halollikni ulug'lovchi o'lmas poetik asar bo'lib qolaveradi.